Ishonov Production Sankt-Peterburg shahrida barcha turdagi video va foto xizmatlarini taklif etadi. 4K formatda ssenariy asosida klip, to'y, love story, tug'ilgan kun, fotoalbom va reklama roliklarini tasvirga olish hamda sifatli montaj ishlarida yaqindan yordam beramiz. Murojaat uchun telefonlar. 🎵🎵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 
парикмахер, бизнесмен ва ҳоказо. Салому алайкум. Ассалому алайкум. Яхшимисиз? Соғлиқлар, кайфиятлар? Рахмат. Энди сизни бир аудитория билан таништириш учун озгина ўз ҳақингизга гапириб берсангиз. Кимсиз, қаердансиз, ҳозир кунда нима иш билан шуғулланасиз? Мен туғилган жойим Сурхандарё, Дино. 91-йил туғилганман. 2007-йил Россияга келдим. Ушандан бери сартарошлик билан шуғулланаман. Унгача ҳам 1 йил, 2 йил ўзимизда сартарошликни ўрганиб бошлаганман. Бу ерга келиб, яна 6 ой мактабида ҳам ўқидим. Ундан сўнг ишлашни бошладим оз-оздан и шу ишлаган вақтимда ҳар доим 1 йилда 1-2 марта малака оширишга борардим. Ҳозирги вақтга 15 yildan o'tdi общий sartaroshlik bilan shug'ullanayotgan o'qitdim kasbimda. Qanaqa cho'qqilarga erishgansiz-da aynan mana shu o'zingizni kasbingiz bo'yicha? Bizada faqat konkurs bo'yicha siz karyerni mana bu karyera bo'yicha o'sa olasiz. Konkurslar orqali. Konkurslar orqali. Qanaqa konkurslarda yutib chiqqansiz? Aynan birinchi o'rinda. Peterburgda bo'ladigan Nevskiy beriga, Rossiyaning o'zini Soyuz parikmakerov i kosmetologov degan chempionatida Sankt-Peterburgda chempion bo'lganman, Moskvada i shu bular eng asosiy Rossiyaning katta chempionatlari. Nevskiy beligada 7 marta birinchi o'rinda olganman. 7 marta. Endi maqsad qanaqa? Maqsad oldimda mana 5 oydan beri hozir shug'ullanib kelyapmiz, именно jahon chempionatiga borish uchun. Shu yilda sentyabr oyida Fransiyada, Parijda jahon chempionati bo'ladi. Xudo xohlasa o'shanga boramiz. Jahon chempioni bo'lishimiz. Qatnashasiz. Xudo xohlasa. Endi sentyabr oyidami? Sentyabr oyida. Sentyabr oyida qatnashasiz. 15-16 chislada xudo xohlasa men chiqaman jahon chempionatiga. Endi butun dunyo bo'yicha kelishadi-da, stilist, parikmaxerlar. Butun dunyo. Tushunarli. Endi o'sha chempionat haqida o'zgina gapirib bersangiz-da, jahon chempionat haqida. Qanday tayyorgarlik, qanday fikr keldi u, qanday shu nima desam bo'ladi, shu yerga borish niyat paydo bo'ldi. Mana shu chempionatlarga chiqishni boshlaganim 2010-yildan beri chempionatlarga qatnashishni boshladim. 2015-yilga kelib 5 yil o'tdi. Уже men yaxshi o'rinlarda olishni boshladim. O'shandan keyin hamma konkursdan birinchi o'rinni olib bo'lganimdan keyin Rossiyaning hammasini bir do'q bo'lganimdan keyin jahonga chiqaman dedingiz-da. O'sish kerak bo'ldi. Endi bilaman shu bu bizda eng cho'qqimiz sartaroshlarda musobaqasi, eng cho'qqisi o'shaning uchun bu keyin 2015-yildan beri orzu qilib keldim shu borishda, yerga borish oson emas. Etaplari ko'p, etaplardan o'tish kerak i nima finansiy tomondan ham ancha ana katta qimmat i o'sha vaqtlari yo'q, finansiy imkoniyati bo'lmagan. Endi xudoga shukr, hozir ham o'tdim etaplaridan, o'rinlarni oldim, yo'llanma bor, dokumentlar taq. Xudo xohlasa sentyabrda borib
o'z mahoratimni ko'rsatdim. Endi shu o'zingizni aynan shu stilist bilan, ну, ishingiz-ku, to'g'rimi? Shu ishga o'zi qiziqasizmi? Bu qanday sizga tushuntirsam, kimdir ishini sevib qiladi-da, kimdir shunchaki majburlikdan. Shu haqida endi o'zingizni o'zingiz tushunchangiz aytib bersangiz. Men o'z ishimni yuragimdan qilaman. Sevib degan so'z уже kam. Men shunchalik berilganman ishimga. Mana bitta odamni sochini o'sib, soqollari, sochlari o'sib keladi erkak kishiga bu taloqli bo'lsa. И men oldimga 1 soatdan keyin odam shunday o'zgaradi 180 gradusga. И ishimni tozaligini men o'zim bilaman, qachon yaxshi qilmadim, qachon yaxshi qildim. Yaxshi qilaman. И keyin o'shandan dam olaman. Charchoqlar hammasi chiqib ketadi. И bu o'shanda men nima deydi? Bilaman, что bu mani ishim. Men bu ishni nastoydil qilaman, yaxshi ko'raman. Demak, siz ishlayapsizmi, dam olyapsizmi bilmaysiz. Yo'q. И без выходной shu necha yildan beri ish Rossiyada bo'lsam, без выходной ishlayman. И charchoq endi bo'ladi, nolasam bo'ladi, charchayapman. Lekin ishimda men charchamayman. Hozir kunda qanaqa biznes bor? Xudoga shukr 2 yil oldin o'zim salonimni ochdim. Nima deb nomlanadi? Familiyamdan oldik, Shodmon deb nomlanadi. Familiyam Shodmon. Bu familiya meni Xudo rahmatli buvamning ismlari, men ko'rmaganman. Juda ham yaxshi ko'raman. Endi nima deydi? Buvamning nomiga qo'yilgan nom i bu nom juda ham o'rislarda hammasi Rossiyada Выбор qo'ydim 10 ta ism. Hammasi shu nomda o'zi tanladi. O'zlari tanlashdi. И bizda o'cha quloqqa yaxshi eshitiladigan nom deyishdi. И men o'zimga ham yuragimda shu edi. Hozir bir oylik daxotingiz qancha? Bir oyda qancha topa olasiz? Aynan mana shu imina shu sferada. Tozasimi yo grязni? Ne grязni hammasida? O'zim ishlaganim i o'zim ham ishlaymanda salonda i salondiki bilan o'rtacha 300 ming. 300 ming bir oyda bemalol topsa bo'ladi. Bu lekin men yashaydigan joy kichkina shahar 10 ming ta aholi. Ha, 10 ming ta aholi joyga. Bu Dinodan ham kichkina. Esli Dinoda olsa Dino Bombay juda ham katta. Uni oldida maydagina bu. Tushunarli. Nima uchun mana shu kichkina regionlarda ish qilasiz? Aynan sizlarning ishinglar bo'yicha yaxshi masalan megapolislarku mana Moskva, Piter. Men lekin hozir tushunib yetdim. Regionda ham zo'r ish qilsa bo'ladi. И o'shani men amin bo'ldim, qilib amin bo'ldim ishimga, что betta ham ish qilsa bo'ladi. И betta ham o'ssa bo'ladi, chunki regiondan. Menga o'sha vaqtda Berdan ketayotgan vaqtim, Piterdan regionga ketayotgan vaqtim bir do'stim aytdi. Nuldan ko'tarilishing uchun qishloqdan borib salon och, keyin shaharga kelib, u qishloqdan shaharga, shahardan megapolisga kelib. O'shanda ko'ramiz seni ahvolingni, o'shanda o'sasan. Endi RDM ham juda ham yaxshi, nima deydi? RDM ham yaxshi mutaxassislar kerak. RDM ham odamlar xohlaydi yaxshi soch kestirishdi, bo'yashdi, soqol oldirishdi. Va shuning uchun talab katta. RDagi odamlar, o'sha qishloqdagi odamlar o'zlari katta shaharlarga kelib, katta pullarga oldirib ketadi. Puli bor, nima o'ziga deb ko'radigan odamlar. Ular hozir menga aytishyapti, что biz endi vaqt ketkarmaymiz, uyimizda oldida sani qilayotgan ishing bizga yoqadi. Yaxshi bo'ldi sani paydo bo'lganing biz shaharimizga deb aytishyapti. Tushunarli. Demak, o'sha kichkina shaharda o'ziga yarasha obro' e'tibor uje bor. Aytadiki, katta kichkina shaharda shoq bo'lib yurguncha yurasan, a kichkina katta shaharga borib tirana yo'qolib qolasan-da. Hatto bir o'zing yurasan, hamma seni ko'radi. Endi mana sohamda bo'lsa. Oila, farzandlar? Farzandim bor, 5 yoshga kiradi, xudo xolasa, avgustda, 8-sida. Qizim bor. Endi u katta bo'lsa kim bo'ladi? Katta bo'lsa endi xohlayapmiz shu bizani anomizga yo'nalish bilan ketishda. Chunki mani orzuim, men yetisha olmagan
orzularga, именно sartaroshlik yo'llariga men o'rgatsam, olib chiqsam, o'qisa, shunaqa orzu. Endi nima deysiz? Kasbimni sevaman, yaxshi ko'raman. Shuning uchun bolalarim ham shunga ketsin deyman. Nima uchun aynan sartaroshlik? Nima uchun sabab? Yoshligimdan esimni taniganimdan sartarosh bo'lib keldim. Hozirgi vaqtda esa bu azartga kirib ketdim menga. Men har o'qib, o'rganib, hozir mana o'qib o'rganganimdan keyin men ishimni kachitvasi o'zgarganini, tozaligini, kachitvasi o'zgarganini ko'rib, men o'zimga ishtiyoqim oshib ketyapti ishim. Bilmadim, qanday tushuntirsam bo'ladi. Mani yoqadi mana. Ustozlar kim bo'lgan? Ustozlaringiz. Birinchi ustozim, men yana Surxondaryoda tug'ilib, Qashqadaryoda 5-sinfdan keyin Qashqadaryoda katta bo'lganman, Qarshida. Qarshida mani Mansur aka degan akaxonim, o'sha ustozim, men birinchi ustozim. Birinchi ustozim. O'shkina dadalari menga qo'l berishgan, Murod tog'a. Qo'l berishgan. O'shalardan keyin ular menga bir turtki berib yuborishdi-da, bo'lmasa men ularni nima deydi, qarindosh emasman, hech kim emasman. Bitta domda turardik faqat. Ular birinchi etajda sartaroshxona, men ikkinchi etajda yashardim. Bir turtki berib yuborishdi-da. O'shandan keyin 1 yil, 2 yil o'tgandan keyin Rossiyaga kelib, bu ish Rossiyani tizimi xohlagan kachitvasini men qilib berolmadim. Keyin o'qishga to'g'ri keldim. Endi bularni yo'nalishi bo'yicha. Yo'nalishi bo'yicha. Borib o'qidim. 6 oy o'qidim. O'shandan keyin уже meni yaxshi qabul qilishni boshladi sartaroshxona. Chunki men u vaqt juda yosh edim, o'qitim kam edi degan. Tilni bilmasdim. Endi sizga savol, hozir asosiy klientlar kimlar? O'zbeklarmi yoki ruslarmi? 75% rus. 75% rus. O'zimizdikilar shu 25%, lekin bor. Sizni biror ishlaringiz bor-a, ko'rsatsak bo'ladi odamlarga. Aynan qanaqa ishlarni qilasiz? Mana sartaroshcha ham turi ko'p-ku, xili ko'p. Qanaqasini emin? Mani qilayotgan ishim, men soch kesish bilan bo'yashni yaxshi ko'raman. Ayollarda soch nam eng hozir zamonaviy qiyin soch bo'yoqlari hozirgi tilda koloristikani koloristika bilan shu. Bu ham bir oddiy naukada koloristika. Endi nima deydi? Biz sartarosh olsak koloristika bu bir, женский мастер кесадиган odam bir, мужской мастер bu bir, barbershop bu ham bitta boshqa. Yo'nalishlari odam stilist, bu vizajist dedimi? 5-6 xil yo'nalish bor. Men ikkitasini qilaman. Qaysi yo'nalishni qilasiz? Koloristika bilan женский мужскойni kesaman. И barbershop ham bu 3-ta qilar ekan. 3-ta. 3-ta yo'nalishda mastersiz. O'sha ishga men aminman, toza qilib berishdi ishimni. Qolganini olmayman. Endi qarang. 0 dan chiqish uchun birinchi qilinadigan 3-ta shak qanaqa bo'lish kerak? O't qiziqish bor sartaroshlikka. Lekin shunga chiqish uchun birinchi 3-ta shak. Bir oy vaqt topish kerak. O'sha bir oyga to'lovga pul kerak. O'sha vaqtni bir oy ichiga yashashga pul kerak. Tamam. Eng asosiysi jilani kerak, xohish kerak, juda ham katta xohish kerak. Pul rol o'ynayotgan bo'lsa, pulni olib tashlaymiz. Jilani kerak, vaqt kerak. Bo'ldi. Pul YouTube bor sizga. Pul kerak emas, a? Pulni olib tashlaymiz. Pulni olib tashlaymiz. Bittasi jilani, ikkinchisi vaqt. Shu bilan o'rgansam bo'ladi. Endi bitta odam qiziqish bo'lsa, qanchada master bo'lishi mumkin? Men o'tgan yilda boshida bitta yigit o'ris bolani o'rgatdim. Keldi oldimga, o'rgatasan deb turib oldi. Endi u meni rozi qildi. Meni vaqtim yo'q desam ham, hozir o'rgatishga imkonim yo'q desam ham, o'rgatgan hayot qiyin ahvoldaman. Bolam bilan, oilam bilan ajrashish ahvolida, ishim yo'q, tuzuk.
mana shu sartaroshlik mani hayotimni o'zgartiradi deb keldi. Vaqt kam dedi, 10 kun dedi. Ha. Men aytdim, mayli, menga ham vaqt yo'q, bo'pti, nima chiqar ekan bundan dedim-da, bu bolani ertalabdan kechgacha 10 kun ichida o'rgatishni boshladim. Bunda желание бору, ertalab salon ochilmasdan turib kelib kutib turadi. Ochamiz, klientlar keladi. Bunga ham ertalabdan klientlar keladi. Bir 2 kun teoriyasini o'rgatdim. Bu men tushuntirgan narsani o'sha nuqtada tushunyapti. Желаниясы бор. 8-inchi kunga kelib уже mansiz o'sha kallani formasini chiqaryapti. Palapart emas. Уже eplayapti. Xohlasa agar 10 kunda ham o'rgansa bo'ladi. Bo'ladi, 10 kunda bo'ladi. Bo'ladi, bemalol. Asosiy endi nima deb o'ylaysiz? Mana shu chempionatlarga qatnashish, har xil konkurslarga bu to'g'rimi, yo'qmi? Bu vaqt-ku, bu pul-ku, misol. Bu ikkita masala. Vaqtingiz ko'p ketadi i pulingiz ham ketadi, lekin bizani kasbda o'sish, malaka oshirishda bu. Malaka oshirish, o'rganish. Men har bitta konkursdan keyin qancha narsa o'rganib kelaman. O'zim bilaman, boshqa bilmayapman. Lekin men ularda ishlayman, salonda o'tirib olib, ko'rgan narsalar, o'rgangan narsalarim. 6 oy ichiga uni yana ham o'zim boshqacha qilib olib chiqaman. Hatto chiqarasiz-da. Endi sizni bu yerda o'rganish bo'ladi, lekin karyerni rost. O'shani orqali siz tanilishingiz mumkin. Rossiyaning ichida sartaroshlarning kurugining ichida sizni уже hamma tanishni boshlaydi. То есть oddiy sartaroshlikdan rядовой sartaroshlikdan mayorga ko'tarilishingiz mumkin. Endi sizni o'zingizni afterski qanaqadir prichoska o'ylab topganingiz bormi, yo'qmi? Bor. Nima deyiladi nomi? Nomi yo'q, klientlarga qilib beramiz. Nomi endi qo'ysak ham shodmon qo'yamiz. Shodmon, ha? Shu stilli nomi. Mana jahon chempionatiga boraman deyapsiz. O'sha yerdan bir videolar qilib bir odamlarga o'zingizni ko'rsatib borishingiz uchun qanaqangi bir YouTube'dan bir kanal ochdi, iloji yo'qmi yoki bir Instagram'dan ko'rsatishdi? Men harakat qilaman, qiziq voqealarni, men imini sartaroshlik bilan, imini biznesman shu tematikalarda Instagram istoriyada qo'yishda, yo bo'lmasa YouTube'da bitta eski bitta kanalim bor. Bormi YouTube'da kanalingiz, ha? O'shanga qanday tayyorgarlik ko'rdim, nimalardan o'tdim, qanday Fransiyada, Parijda borib qatnashdim. Kamera qo'yib ola olaman? Ola olasizmi? Shuni yurtdoshlar bo'lib qiziqqanlar, agar qiziqqan yurtdoshlar bo'lsa, mana do'stlar kiringlar kanalni, o'sha opisaniyada ham, kommentariyada ham kanalni ssilkasi bo'ladi. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar, kimga qiziq bo'lsa, jahon chempionati qanaqa o'tadi, meni stilist, mana shu soch olish, kim shunga qiziqsa, bemalol kirib obuna bo'lib qo'yishlar mumkin. Mendan ham salom aytib qo'yinglar. Instagramgacha hammasini qo'yib borasiz. Instagramga ha, qo'yaman. Boshidan odoq yo'llarda Fransiyada nima qildim? O'sha konkurs masalasini qo'yaman i sartaroshlarga mana dars masalasi o'zbek tilida ham dars berish o'zimni kasbim bilan ulashmoqchiman. Men YouTube'dan ko'p narsa oldim i menga ne jalko, men ham polностью без секретов ko'rsatib bera olaman o'zimni ishimni. Bemalol. Men 1 gram bunday jalko joyi yo'q. Qisqasi pul bilan o'rgandim, bepul beraman degani. Tushunarli. Davay biz hozir podpishchiklarga qanaqangdir skidka beraylikda, yani har doim skidka berganman. Hozir qaysi shaharda siz sartaroshxonangiz? Pskovskiy oblastda. Pskovskiy oblastda. Gorod Porkhov. Ha, Gorod Porkhov. Agar kimda-kim bilsa shu shaharni, agar o'zbeklar o'sha yerda bo'lsanglar, 3 kishini bemalol bepul sochib qo'yasiz. Bo'ldi. Telefon nomerini do'stlar mana ko'ryapsizlar, telefon nomerini bemalol telefon qilib bambit qilaverasizlar. Agar gaplaringiz bo'lsa, bemalol gapirishingiz mumkin. Mana gaplarim kim nimaiki xohlasa, niyat qilsa, orzu qilsa, hammasiga yetsa bo'lar ekan hayotda. Главное intilish kerak. Tinmay intilish kerak. Hammasi odamning o'zining qo'lida. Men bitta shu qo'lim bilan
shu men jahon chempionatiga olib boryapti. Meni miyamga ham sig'maydigan ishlar bo'lyapti. Xudoga minnatdor shukr, shukrlarga yetyapmiz. Hammalaringizga mana shunday qa orzularingizga yetib yurishingizni niyat qilaman. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Rahmat sizga ham. Do'stlar, kanal kirib obuna bo'linglar, albatta like va o'zingizlarning fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiringlar. Hayr. Rahmonov Production Sankt-Peterburg shahrida barcha turdagi video va foto xizmatlarini taklif etadi. 4K formatda ssenariy asosida klip, to'y, love story, tug'ilgan kun, fotoalbom va reklama roliklarini tasvirga olish hamda sifatli montaj ishlarida yaqindan yordam beramiz. Murojaat uchun telefonlar